Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, bugun 4-may 2024-yil. Biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Akalar Nuriddin akamizni qo'y firmalariga kelganmiz. Bugungi syomkamizda opchi soni 74 bosh, qo'zi qo'chqorlar bor. 74 tanchada bitta sovlog'i bor ekan. Bu ham bo'lsa mana shpartiyadam ekan. Ha? Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Akalar 6 oylik, 4.5, 5 oylik mana shuning atrofidagi qo'zlardan. Shumi sog'lig'i? Ha? Bir dona ekan akalar, 74 tanchada. Ataylan olindimi, adashib kelib qoldimi? Adashib kelib qopti ichida. Adashib kelib qo'ygan. Bu nechta birinchi partiya? 20 dona. 20 dona. Akalar like bosib yaqinlariga jo'natib qo'yasizlar. Bo'ylari 75 plus minus akalar, 75i ham bor, balandrog'i ham bor. Asosan standart 75 dan chiqsa kerak. Men xomshod aytyapmiz. Kim ishqvoz bo'lsa, o'lchab tashlashib beraveradi, xudo xolos. Uzunligi, oyoq qo'llari uzun-uzun, hammasi qisqori qo'ylar ekan, junni qarang, olingan. Junni olingan bo'lsa ham yaltirab ko'rinadi, xudo xolasa. Garantiyasi bor. Garantiyasi 1 hafta. Dastlabki qanaqa bo'ladi? Dastlabkasi kelishilgan holda. O'pti bo'lsa qaytgacha bepul. Samarqandgacha bepul. Samarqandgacha bepul. Qolgan joylar kelishiladi, ha? Bitta ikkita olsa, olgan summasi qanchaga farq qiladi, kichina kattasi? Nechta pul? 100 ming, 150 ming. 150 ming farq qiladi. Orasi, ha? Orasi. Tanlash. 10 tagacha. 10 tagacha. Yaxshi. Bularni qancha deysiz narxini? Narxini 23 ta o'tib beramiz hoca aka. 2 million 300 dan. Oyoq qo'llari uzun ekan aka. Qo'llari uzun, yaxshi bo'ldi. 2 million 300 ming. Kam bora? Kam bora, o'tib beramiz. Yopishtirib aytavering buni, sotiladigan narxini yaqin qilib so'raydigan qilib aytavering. 22 dan deylik. Hammasini olsa, ha? Hammasi 22 dan. Samarqandgacha olib beraveramiz. Samarqandgacha olib beramiz. 22 emas, 2 ham emas, 21 dan berasiz hammasini. 2 million 100 dan qo'zlaringiz katta-katta ekan. Yo'q, 21 dan kam bo'libdi, hoja aka. Nimaga kam bo'ladik? Zo'r bo'ladi, qaydaga. Yaxshi aytdim, narxi. Telefon qilishaversan, kelishamiz yana. 21 dan olsa kelishamiz. 21 dan berasiz hammasini olsa? Hammasini olsa beramiz 21 dan. 2 million 100 dan akalar. Bu qo'zlar akalar katta-katta. 75 chiqsa kerak, kichinasi ham xudo xolasa. Oyoq qo'llari uzundan ekanda, tavsiya qilaman. Bitta sovliqchasi bor. Xolasa sovliqcha kerak bo'lsa, ajratib olib qo'ysangiz ham bo'ladi. Sovliqni o'zini oladigan qancha berasiz? 2 million. 2 millionga. Ha? 2 millionga beraman. Sovliqni o'zini 2 millionga berishaveray. Masalan, agar 75 dan balandda bo'yi. Uzunligi ham, oyoq qo'li, oyog'i kalta emas, xudo xolasa. Bilasiz, boqaydi ham qo'chqori qo'ygan. To'xli, to'xli qo'chqori bo'ladi. To'xli qo'ylar. Ko'ring mana mana. 6 oylik bor-da mana shular. Jonovarlar. Ishqvozga tavsiya qilaman akalar, juda sifatli, uzun, qovurg'asi, suyagi baquvvat qo'chqorlar ekan. Xudo xolasa. Bir nafar jonivor, 20 ta. Bir kishi boqadigan ekan. Yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Hurmatli akalar, ikkinchi partiya. Bu ham 20 ta ekan. Hozirgilar bir xil ekan. Bularmi, ha? Ha, pastda bir xil. 20 tadan bu ham, ha? Ko'pchilik 20 ta, 20 ta so'raganiga bo'lib-bo'lib chiqazyapmiz-da. Ha, birinchi partiyani olaman, ikkinchi partiyani ha, tanlashga oson bo'lsin, ha? Tanlashga oson bo'ladi. Hozirgilar bilan bir xil ekan, akalar bular ham. Bo'yi bassi sifati bir xil ekan. Bular qancha qo'yasiz endi? Bular shulardan bir xil 21 dan yetkazib beramiz. Hammasini olsa, ha? Ha, hammasini olsa. 2 million 100 dan yetkazib berilar ekan bular. Hozirgilar bilan bilan. Agar nargi bilan buni bitta olamasa o'tib berasizmi 21 dan? O'tib beramiz. 21 dan o'tib berasiz. 21 dan o'tib beramiz. 40 dan olsa. 40 tasini olsa o'tib beramiz hozir. Mana uni ham jicha xayr qiling. Endi ikkinchi partiya va birinchi partiya 1, 2, 2 deydi-yu. 50 mingdan o'tib bering shuni. 2 million 50 mingdan olib borib bering. Bo'ldi, 2 million 50 bo'lmasa 2 million 50. Bo'laveradimi? Ha, bo'laveram. 2 million 50 ming so'mdan akalar Samarqandgacha olib borib beriladi. Beramiz. Agar 10 tasini shunday bo'lib tanlamasdan 2, 10 ta olamasa shunday bo'lib olsangiz ham berasiz 2 millionlikdan. Tanlamasdan olsa. Tanlashsa lekin ozidan qo'shiladi. Qo'shiladi, ha? Akalar 2 million 50 dan lekin zo'r. Hozirgilardan hech qanaqa farqi yo'q. Prosta ikkinchi partiya bo'lganligi uchun nima bo'lyapti xolos. 2 million 50 ming so'm yetib boradi. Mabodo 40 tani birinchi partiya bilan buni 40 tani olaman deganlarga xudo xolasa boshqa savdo bo'ladi. Yo'lida qilib berishadi. Telefon qilaverasiz. Dumbalari mana hammasi yorma dumba. Ranta osilchog'i, jingalagi yo'q. Hammasi zo'r ekan jonivorlar. Yaqinlarga jo'natib. Bitta sariq qo'yani, hammasi qora kashdan ekan. Hammasi zo'r ekan jonivor. Mana akalar, oxirgi partiya. Bu soni ko'proq. Nechta buni soni? 34 dona aka. 34 bosh. Hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Sog'lig'i yo'q ularning ichida.
Bo'ylari qancha buni? 65 plus minus, ha? 65 plus minus. 65 yuqoriroq ham bor, pastroq ham bor, aka. Pastasi yo'q lekin. Hozirgina bitta partiya, ha? Bitta partiya, kichikroqlari, lekin narxi zo'r. 300 mingdan arzon ulardan. Xudo xolasa, ancha arzon aka bular. Videoda ko'rganingizdek, katta qo'zi ham, kichinasi ham mana bir xil ko'rinyapti. Imkoniyatingiz bo'lsa kelib, ko'rib, ustida savdo qilib olgan yetmaydi. Imkoniyatingiz bo'lmasa o'lchab beriladi aka. Bular o'sha 4 oylik atrofidagilar. 3 oydan oshgan 4 oylik. Hozir bundan oldingida 6 oyliklardi ular. Ancha farqi bor deb, 2 oylik bo'lsa ham farqi bor. Ularda nuqsoni bor yo'q, hammasi joyida. Hammasi zo'r, garantiyasi bor. Garantiya beriladi. Nuqsoni bor, o'zimizga qolaveradi, aka. Xudo xolasa. Qancha qilib berasiz buni, aka, buni? Bular 18 dan. Bir joyga. Bir joyga. 1,800,000 so'm. Ha, ozginada o'tibam men. Hozir dalada boqadigan ekan, akalar. Yo'q, ey, boqishaveradi. Ha, Kanigul yaqinlashadi, jiyanlar top deb yurib katta qilib qo'yadi buni Kanigulda. Bog'da ertalab kechqurun boqiladi. Sa yo'lida qilib bering, ana 34 dan bir kishi olsin. O'tib beraman hoji aka 18. Qancha qilib berasiz? 17 dan beraymi bir joyga? 1,700,000 danmi? Ha. Quloqlariga aksariyati butun ekan akalar. Og'zi burnida yeri yara chaqasi yo'q ekan, agar xudo xolasa. Ja, 1,5 dan bo'lsa 16 dan bermaysizmi? Hammasini bir joyga. Kam bo'lib qoladi hoji aka og'zini. Ha, to'g'ri gap bo'ldi. Bersa hoji aka, bersa 16. O'shada 16 dan bersangiz zo'r bo'ladi. Bir joyga bo'lsa 16 dan sotdim mayli. Berasan 16 dan, ha? 16 dan beramiz. Muborak beramiz. 4 tasi bir joyga bo'lsa 34 ta agar soni. Agar yo 34 ta emas, 15 ta olaman desangiz ham kelib shuni bo'lib olsangiz berilaveradi, ha? Berilaveradi, bo'lib oling. Tanlab olsangiz endi 100 ming, 150 ming qo'shiladi agar. Tanlab olish 17 dan. 17 dan teraveradi. 15 tagacha. Ha, agar 1,600,000 so'mdan xudo xolasa arziydi. Ishqvozini qo'liga qo'y boqib yurgan akalarning qo'liga tushib qolsa buni, ancha yem bermasdan dalada katta qilib yetib olaveradi xudo xolasa. Yo bo'lsa 4-ta 4-ta qilib olib qo'ysangiz ham bo'ladi o'zimizni. Akalarimizga 3-ta 4-ta da olib. 2-ta 3-ta bilan sotiladi. Sotiladi, 2-ta 3-ta bilan. Endi hammasi optimga ham sotilmaydi akalar. 1-ta 2-ta 3-ta ozgina farq qiladi. Yani kichinasini olsangiz arzonroq olasiz. Kattasini olsangiz sal qo'shiladi. 1,600,000 so'mdan akalar 100 ga yetib oladi, juni olingan. 1 haftaga garantiyasi bor. Hammasi qo'chqor, 4 oylik, 4 oylikdan oshib qo'ygan hammasi qo'zlar akalar. Xudo xolasa telefon qiling. Nomerni ayting aka. Nomerlar 94lik. 94lik. 501 501 0232 0232. Yana bormi? Xo'p, 77lik. 77lik. 002 002 6555 6555. Telegram, WhatsApp bor, ha? Telegram, WhatsApplarimiz bor. Imkoniyati yo'q, ishdagi, ya'ni har xil vaziyatda uzoqdan kela olmay qolgan akalarimiz bo'lsa, bo'ylarini o'lchab berishadi. O'shanga qarab baraga qilib aytyapmiz akalar, 4 oylik. 4 oylik qo'zlarni masalan katta qo'y deb hisoblamanglar. 1,600,000 katta qo'y bermaydi-da. Va berishi mumkin endi arriqroq boladan ajragan o'ta arriqini berishi mumkin qarisini. Lekin bular o'sadigan narsa ham qo'chqor. Xudo xolasa 10 tasidan pul chiqib ketadi katta bo'lsa mashinalarda. Zo'r, zoti zo'r hoji aka. Xudo xolasa. Chiroyli qo'zi bo'ladi. Shu akalar sog' bo'ylar, hammaning ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunda ko'rishguncha salomat bo'ylar.